Boy bilan miskin kishi qo'shni edi bir zamon. Bir-birlariga doim oqibatli mehribon. Hatto bolalari ham birga edilar har choq, goh u, goh bu hovlida o'ynashib quvlashmachoq. Boy bilardi qo'shnisi yashardi kamtar, yupun, dastmoyasi bir arqon, terib sotardi o'tin. Ne bo'lar o'tin puli, axir uyda 8 jon. Boy kambag'al qo'shniga qilib turardi ehson. Boy o'ylardi, bolalar gohida urushganda bergan narsalarimni qilmasinlar pisanda. Hech bir jonga bildirmay ul-bul olib bozordan kirg'izib turar edi begona xizmatkordan. O'ylardi, har narsamda haqqi bor qo'shnimning ham. Topganimni u bilan ko'rishim kerak baham. Boyning yordami bilan qutga to'lib ayvoni, o'tinchining har kuni qaynar edi qozoni. O'tinchi bu ehsonning kimdaligin bilardi. Dasturxonda pinhona boyni duo qilardi. Bir kuni boy ish bilan uzoq bir yurtga ketdi. Yo Qashqar, yo Misrga va yoki Turkka ketdi. Safari sal cho'zilib, o'zga yurtda qoldi boy, charchab qaytdi uyiga, bo'lganida 6 oy. Xotiniga op qo'y deb aqcha berdi xaltada. Dedi, bu hajning puli, jo'nayman shu haftada. Xotinidan so'radi, yechayotib mahsini. Tinchlikmi mahallada? Qo'ni qo'shni yaxshimi? O'tinchi qo'shni qalay? Bolalari omonmi? Xotini dedi, yaxshi, buncha koyitmang jonni. Bir qizchasi o'lganda qabristonga eltishdi. Shundan keyin negadir birdan boyib ketishdi. O'g'lingiz kirgan ekan, bu yoqqa kel demabdi, yeyayotgan go'shtidan biron tishlam bermabdi. Bolam yegisi kelib, yig'lab kirdi uyimga, o'shandan beri o'ylab yetolmayman o'yimga. Mo'min odamning axir bo'lmasmi qo'li ochiq? Qo'shningiz boy bo'lib ketgach, bo'lib qoldi qizg'anchiq. Boy shod bo'ldi har qalay, o'tinchi och qolmabdi. Ammo go'shtni boladan qizg'angani bo'lmabdi. Boy safardan qaytganin yon qo'shni bildi-yu, ziyorat qilish uchun boynikiga chiqdi u. Salomlashib o'tirib, suhbatlashgandan keyin boy debdi qo'shnisiga, bir gapim bor, aytayin. Go'sht yeb turgan ekansiz, kirgan ekan o'g'ilcham. Xafa bo'libdi, unga bermabsiz biron tishlam. O'tinchi dedi, uzr. Qo'shnijon, ayt menda. Bir oy juda qiynaldik. Siz safarda yurganda o'zim betob bo'lgandim, halovatim buzildi. Och qoldik, bir qizchamning non deb joni uzildi. Bir necha kundan keyin qo'limda arqon bilan dalaga chiqdim uyga, zora qaytsam non bilan. Harom o'lgan bir eshak chiqdi shundoq yo'limdan. Bolalarimni eslab bir gap o'tdi ko'nglimdan. Ochlikdan o'ldi qizim, xotinim ham o'soldir. Ey Alloh, endi bizga bu o'laksa haloldir. Olib keldim uyimga shu eshakni nimtalab, tuzlab qo'ydim bir xumga, go'shtni burda-burdalab. Haromligin bilganda o'g'lingiz go'sht demasdi, bizga halol edi-yu, sizga halol emasdi. Ochlikdan bolalarim bo'ldi suyagu teri, yemishimiz o'sha go'sht mana bir oydan beri. Qo'shnisin kuzatdi-yu, boydan chiqdi isitma. Safarga bormay o'lay nima qilib qo'ydima? Shularga tashlab ketsam yegulik bo'lmasmidi? Och qolmaganda balki qizaloq o'lmasmidi? O'laksa yeb o'tirsa ochlikdan qo'shnim mani Ka'bada haj umra qilishimdan ne ma'na? Boy haj pulini chiqarib o'tinchiga tutqazdi. Bolalarin ham uning atrofiga o'tqazdi. Labbayka deb Ka'baning qilganday tavofini 7 marta aylandi ularning atrofini. 3 kundan so'ng hojilar ketishdi haj qilgani. Ketishdi Alloh uchun mol jonin xarj qilgani. 3 oy deganda bir qaytib keldi hojilar. Do'konda boyni ko'rib hayron bo'lishdi ular. Hojim, Ka'batullohdan qachon qaytib keldingiz? Qanot chiqdimi yoki shamol bo'lib yeldingiz? Axir aytgandingiz-ku, 10-15 kun qolaman, sizlar boraveringlar, sizdan keyin boraman. Bizdan berib yuborgandingiz sovg'a salomli tugun, eltib bermoqchi edik uyingizga shu bugun. Boy hayron derdi. Axir borganim yo'q hajga man. Hojilar uning so'zin olishmasdi aslotan. Axir Ka'batullohni birga tavof qildik-ku, namoz vaqtida 5 vaqt yonma-yon o'tirdik-ku. Yolg'on Arafa kuni yetib bordik Minoga, Arofatda o'tirib xitob qildik Allohga. Duo qilib o'pdingiz Hajarul Asvadni ham, birga qurbonlik qildik, birga qirqdik sochni ham. Hojim, omonatingiz. Mana tugunni oling. Yo'lda charchab qolibsiz, biz ketdik. Yaxshi qoling. Boy yig'lar edi faqat, tiliga so'z kelmasdi. Qo'lida tugun unda ne borligin bilmasdi. Boy tugunni bag'riga bosdi-yu chopdi uyga, ko'rib turgan odamlar bari ergashdi unga. Farishtalar tutgan bu tugunda ne yo Alloh, joynamozmi, kitobmi, libosmi yo to'tiyo. Chap ko'ksida yuragi pitirlardi misli qush. Uyga kelib otsa, nafis mato Ka'ba po'sh. Allohu akbar deya yig'lab qildi munojot. Bir gunohkor bandangga Rabbim bu ne inoyat. Axir nodonligimdan so'ldirdim gul g'unchasin, bo'ynimdagi uvoli yon qo'shnimning qizchasin. Boy yig'lardi, kechir deb ne qilarin bilmasdi, hoji bo'ldimi bunga ishongisi kelmasdi. Alloh bir farishtani o'xshatib qo'yib boyga, tushirgan bo'lsa ne tong hojilar turgan joyga. Boy tusida farishta bajarib haj amalin, bergan bo'lsa ne ajab sovg'ali tugunchagin. Mushkambar isiga to'ldi boyning hovlisi. Yig'ildi uzoq yaqin va o'tinchi qo'shnisi. Boy dedi: "Ey yaxshilar, ko'p edi kami ko'stim, meni hajga yuborib hoji qilgan yon qo'shnim." Boy qo'shnisini quchoqlab odamlarga bildirdi. Qo'shni tomon devorga Ka'ba po'shni ildirdi. Ko'zga surib odamlar o'pdilar Ka'ba po'shni, haq nazdida shunchalar aziz ekanmi qo'shni. O'sha kuni tiniqib hoji boy qoldi uxlab. Tushida Ka'ba o'zi kelganmish uni yo'qlab. Boyni o'tqazib qo'yib barmog'iga deb sana, atrofida 70 bor aylanayotganmish Ka'ba. Xullas, Ibrohim qurgan Ka'bani kim bilmaydi? Bu tosh uyda haq o'zi istiqomat qilmaydi. Ana bayt, ana Ka'ba, qodir bo'lsang chop, yugur, Alloh o'zi qurgan uy mu'minlarning qalbidir. Ularga bir nazar sol. Biri turar nurlanib, ilmu ma'rifat ila to'lib toshib xurlanib. Biri ilmsizlikdan qop qorong'i ship shiydon, birida fahsh zinoga da'vat qiladi shayton. Sizni shu Ka'balarga chorlayman ey hojilar, hammamiz yig'ilishib qilamiz katta hashar. Kim mablag'i, kim kuchi, kim ilm bilan kelsin, kim hunar, kim shirin so'z, kim bilim bilan kelsin. Bo'yni tiklash haqqa yetmoq bilan barobar, mard bo'lsangiz shu ulug' uydan qolmang, birodar.